Noyidada joylashgan Force klinikasidamiz. Mana opalarim va bu yoqda bemor opamiz Sayar opam. Esa kunlari iloyim hammanglar duoda bo'lib turasizlar. Inshaalloh mana singil, mana Anor opam opalari bo'ladi. Sayar opam singillari, Sayar opamda jigar serrozlari bo'lganligi uchun jigarlarni almashtirgani kelganmiz Hindistonga. Mana bu opam, opalari Anor opam bularga donor. Bugun opa singil Anor opa hamda Sayyor opalarimni xudo xolisa O'zbekistonga kuzatyapmiz. Ya'ni bularni jigar transplantatsiyasi bo'yicha keluvdilar. Sayyor opamga Anor opam donorlik qiluvdilar. Mana Xudoga shukr. Bugun bularni O'zbekistonga kuzatyapmiz. Sayyor sog' bo'linglar. Yaxshi yetib olinglar. Alloh rozi bo'lsin, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatib boruvchilarimiz. Mana bizni bemorlarimiz oldiga keldik. Xudo xolisa bular ancha oldin, 6 oy oldin transplantatsiyadan kelishgan. Jigar bo'yicha bor edinglar sizlar. Mana bu Sayyor opam. Siz gepatit B bilan bor edingiz-a? BD bilan. BD bo'yicha Hindistonga borib, qancha bo'ldi borganingizga? 6 oy bo'ldi mana, Xudo xolasa. 7-oy boshlandi, Xudo xolasa. 7-oyga o'tadi, Xudo xolasa. O'tayamiz ekan. Bular Anor opam, opalaringiz. Donoringiz. Donor. Qalay, ko'ngillar to'ldimi? Qalaysiz endi? Sog'liq qalay? Sog'liqlar yaxshi, zo'r. O'tirimiz Allohga shukr. Hammasi. Qiyinchilik yo'qmi? Yo'q, hammasi. Hammasi ortda qoldi. Ortda qoldi, yaxshi. Oyis. Opa, siz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Siz bularga qaynana. Ha, men qaynanaman. Yashang. Keliningizni ko'rib xursand bo'ldingizmi, yaxshimilar? Juda ham sizdan xursand bo'ldik. Yo'l yo'riq ko'rsatdingiz, meni olib borib yaxshi qilib keldingiz. Hammasi Allohdan. Juda ham xursand bo'ldik. Shunchalik ishbilarmon ekan. Sizga biz havasimiz keldi sizga. Sog' bo'ling. O'zim hindistonliklarga o'xshaysiz ekan. Rahmat. Anor opa, Siz doim ishingiz o'ngidan kelsin, barakasini bersin Allohim, umringiz uzoq bo'lsin. Yuzga kirmasangiz hisoblansiz. Alloh aytganingiz kelsin. Anor opa, qalay siz qiynalmayapsiz donor bo'lib? Yo'q, qiynalmadim. Men bilan birga borganlar biladi. Ko'rsa kulsa ham kerak. O'zbekistonga kelib ko'zim ochilib, bir haftadan keyin ishga tushib ketdim. Ishlab yuribsiz hozirgi kunda. Hech qanaqa muammo yo'q. O'tirganim yo'q. Shu donor bo'lmoqchi bo'lganlarga maslahatingiz? Hammasi yaxshi, xavotir olmanglar. Hammasi joyida bo'ladi, Xudo xolasa. Alloh shifo bersin. Sayyor opa, har doim mashta qilib yuring. Yaxshi bo'ling. Yaxshiman. Sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Kuzatishda davom etinglar, izohlan qodirlar, sog' bo'linglar. Opa, sog' bo'lasiz. Rahmat. Shu Hindistonda nimalariga doktorlarga bir yerda o'tirib qo'yilib qoldik.